Ho'p, akalar, qanaqasizlar? Mana Gentra mashinasini olib qoldik. Bu mashinamizga Malibu 2 Premium Deluxe установка bo'ladi. Olib qolgan mashinamizni ham ishlarini boshladik. Ustalarimiz sekin o'zini ishlarini boshlashdi mana. Tom qismlarini betadan yechib, detallarimizni shunday holatda chiroyli qilib o'rab olib qo'yamiz. Bu aşkı yandırma, yalana inandırma. Yalvarıram kövrək olan kalbimi sındırma. Canda dözüm yoktur, bitip sözüm yoktur. Buz kimi sen sözlerinle ruhumu dondurma. Ne yaz ne aktarma, terk et geriye de bakma. Ho'p, akalar, mana olib qolgan Gentra mashinamiz ham inshaalloh ishlarimiz tugatdik. Bu mashinamizga Malibu 2 Premium lyuklar установка bo'ldi. Hozir men sizlarga ichki salon qismlarini обзор qilib beraman. Hop, salonning ichki qismiga keladigan bo'lsak, потолок larimiz полностью avtotikan bo'ldi, mana. Lyukimiz ishlash holatlarini, ochilishi ko'rishinglar mumkin. Hop, endi yopilishlari. Mana juda go'zal pardamizni yopilish ochilishi. Boş ellerimi bırak kırık kalbimi de tutma. Canda dözüm yoktur,